Akalar to'rttasi 75 ming. To'ro 75 ming so'mdan tanlab olasizlar. Xohlasalar ham buni olinglar. 75 ming so'm. Orqasi aravasi bor. Shunday qilsalaring, bu ham sidina bo'ladi. Shunday qilib mana ketaverasizlar. 75 ming so'm. Hammasi tanlab olasizlar. Xohlasalar ham buni olinglar. 75 ming so'm. Xohlasalar ham buni olinglar. Yuk tashigani 75 ming so'm. 400 kilo, 500 kilo yuk ko'taradi. Xohlasalaring bunisini olinglar, bu ham 75 ming so'm. Xohlasalaring benzinli Matiskil olinglar. 150 kublik benzinli dastavkaga uyda ishlarini qilgani, qo'y boqqani, toqqa chiqqani, boqqa chiqqani, shaharda ichiga yurgani, mana krasotasi 75 ming so'm. Xohlaganlaring 75 ming so'm berib olib ketaverasizlar. Mana shular. To'ro narxi ham 75 ming so'mdan. O'zlaringga ma'qul kelganini olaverasizlar. Adresimizni bilasizlar. Olib solavering aka, batirolga. Sizga endi shu podarka aka bu. Aka mana 1 tonnali motor 1.80 ga 1.30, 1.5 tonna, 2 tonna deymiz, 1 tonna deymiz. 1.80 ga 1.30, 6 ta akkumulyator, 1.8 miya motor. Aka olib ketyapsiz? Bilbor olib ketamiz. Nasib qilsa yaxshi kunlaringizga aka, siz o'ylagandan ko'proq xizmat qilsin aka. Mana pol kabinkalarni qo'yib berdik. Aka, el bilsin, necha pulga oldingiz? Aniqini, konkretini aytavering. 121 ga oldim, kabinasi mayda chudalar, podarkasi bilan. Subhanalloh aka, nasib qilsin. Yolg'on yo'q akalar, kelaverasizlar. Mana pol kabinkaning svetlarini, ranglarini moslab olib ketishyapti. Sog' bo'lasizlar. 1 tonnali 1.80 ga 1.30 muraviylarimizni o'sha velosipedi bilan 100 dollarlik Philips velosipedi bilan 110 mingga beryapmiz. 110 mingdan bu muraviylarimiz. Faralar, projektorlar bilan jihozlangan balonlar 500 ga 12 6 ta akkumulyator. Xohlasalar buni olaylik, yo benzinli keraksalar mana dahshatli benzinli edi. 4 tonna ko'taradigan, 4 tonnaligi bor benzinli edi. Ya mol tashiydigan, sizlaring mana mol tashishga olib zo'r biznesda, biznes qilsang bo'ladigan narsada, biznesga zo'r 2,5 tonna yuk ko'taradi. Motor 200 kub. 100 kilometrga 4 litr rasxod qiladi. Bort 220 uzunligi, eniga 1.40. Kelib tanlab olsalaring bo'ldi. Samasi olsalar, samasi ol. 5 samasi olsalar, 5 samasi olsalar, kelib tanlab biznes qilsalar bo'ldi. Mana bu yoqda maqsadlarimiz yangi kelgan partiya muraviylar sabrat qilyapti, o'zi yig'yapti. Tayyor. Qaytarib o'tamiz. Adresimiz O'shda, Alipor bilan Okean restorani o'rtasida. Muraviylarga, skuterlarga akkumulyator kerak bo'ladi, zapchas kerak bo'ladi, hammasi bor. Mana pol kabinkalar, svetlarini tanlab olasizlar o'zlaring. Xohlagan tusda bor. Akalar, yomonni olib kelganmiz bombasdan mana kelaverasizlar. Semiyaga, oilaga, yosh kattalarga, ejalarga, otalarga shunday narsa kerakmi sizlarga? Sizlar so'lardan ham biz olib keldik mana. Sizlar so'raganlaringga olib kelib qo'ydik, xuddi shundayda. Tilim ham chaynalib ketyapti. O'zi gapirishni bilmayman. Orqasida mana shunday bagajlari bor. Xo'p, salafani bor. Havo sovib qolsa, shunday bagalashga yurgan salafani bor. Yopib olasizlar, ikki tomoni kak mashina minib ketaverasizlar. Planshet, kablolar, magnitofon, radiolari bor. Telefon postavkasi, qo'lda ruchnoy tormozi ham bor, jitkichli. Oyoqda ham tormozi bor. 5 ta akkumulyator 32 amperlidan motor miyasi 1200. Bu degani bitta zaryad bilan 90 km ketaverasizlar degani. Riksha. Qaranglar, orqasi vidniydi. Ajoyib narsa. Vechni muyim minib yuraverasizlar, tepada ventilatorlari bor. Kimga kerak bo'lsa kelaverasizlar. Narxi 100 ming so'mdan. Adres O'shda, Alipor bilan Okean restorani o'rtasida.